Assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan Do'stlik TV va men Jahongir Berdiqulov. Bugun biz sizlar bilan oddiy telefonda ikki usul orqali 8D, ya'ni 360 gradusli musiqalarni yasashni o'rganamiz. Albatta, biz buni oddiygina telefonda qilamiz. Kompyuterda yanada yaxshiroq, yanada mukammalroq qilish mumkin, ammo ular kuchli dasturlar va yuqori tajribani talab etadi. Biz esa oddiygina ikki usul yordamida 360 gradusli musiqalarni yasashni o'rganamiz. Demak, boshladik. Birinchi usul har doim ishlatadigan KineMaster dasturimiz. Video ko'chada olinyapti, shuning uchun biroz ovozim qaltirab eshitilishi mumkin. Rossiya sovuq. O'zlaring tushunasizlar. Demak, boshladik. Birinchi multimediyaga kiramiz, fon tanlab olamiz. Albatta, naushnik taqib olish esingizdan chiqmasin. Demak, birorta fon kerak bo'ladi bizga. Demak, 25 sekund qilib qisqacha uni qilib ko'rsataman men sizlarga. Bor-yo'q qisqachagina bo'ladi. Demak, 25 sekund. Endi musiqa tanlaymiz. Bu birinchi usul. Oddiy, eng oddiy va eng yaxshi usul bu. Demak, Ruslan Sharipov to'laylik. Qo'shiqni 2 marta olamiz, ko'ryapsizlar, 2 ta bo'ldi. Endi bu yerda bizda 2 ta naushnik ishlaydi. Demak, birinchi o'rinda ovoz to'g'rilab olamiz. Mana buni yoqamiz. Buni esa oxirgacha 100 gacha olib boramiz. Tek, buni yoqamiz. Bo'ldi. Ikkinchisiga esa shuni teskarisi. Yoqamiz, bu pastdagisini. Bravo. Ya'ni o'ng naushnikni o'chira, oxirgacha olib borib qo'yamiz. Endi musiqalarni kesib olamiz, o'zimizga kerakli qismini albatta. 25 sekundini, ya'ni ortiqchasi bizga kerak emas. Demak, bu yerda biz kesedik mana. Demak, ortiqchasi kerak emas. Mana kesib oldik. Endi mana bu joyga kiramiz. Bu bilan Robert so'zingizni video orasida gapirayotgan bo'lsangiz, ana shu gapirayotgan joyingizni ko'tarib qo'yishingiz ham mumkin. Ya'ni o'sha yerda ovozingiz balandroq chiqadi nisbatan boshqa joydagilarga qaraganda. Shu darslikda birato'la KineMaster dasturida yaxshiroq ishlashni ham o'rgatib ketaman sizlarga. Mana bunday kiramiz va mana birinchi boshini eng balandiga qo'yamiz. Bu o'zingizlar xohlaysizlar. Xohlasanglar buni pastga qo'yib, pastdagisini yuqoriga qo'yishingiz mumkin. 5 sekund o'tkazamiz. Bu kim qanday xohlasa. Kimdir misol uchun 6 sekund, 7 sekund tur, lekin ko'p bo'lib ketmasin. Bunisini eng pastga tushiramiz, 0% ga. Yana 10 sekund o'tdi, ko'rdinglar. Endi buni biz yana eng yuqoriga ko'taramiz, 15 sekundga olib borib eng pastga tushiramiz, 20 da yana ko'taramiz va oxirida yana tushiramiz. Demak, birinchi bizda ko'tarilgan. Buni saqlan qilib pastdagisiga o'tamiz. Bizda avvalgi ko'tarilgan, shuning uchun buni pastga tushiramiz. Endi yana oshiramiz, yana tushiramiz, yana oshiramiz va yana tushiramiz va yana oshiramiz. Saqladik. Bunda xohlagan qo'shig'ingizni xohlaganingizcha, xohlagan daqiqada cheklanmagan bemalol o'zingiz yasab chiqishingiz mumkin. 6 sekundlik boya aytganimdek, 7 sekundlik qilib, 4 sekundlik qilib, bu o'zingizga bog'liq. O'zingizga qanday yoqsa. Va eshitamiz. Menda oddiy telefonda, shuning uchun unaqangi yuqori naushnikda eshitganingizchalik yuqori sifatda chiqmaydi, ya'ni bir bu tomonga o'tib chiqmaydi ovoz. Va xuddi mana shunday yasangiz, xohlaganingizcha, bunda cheklov yo'q. Demak, bo'ldi. Birinchisi tayyor, birinchi usul o'xshadi. Endi ikkinchi usulga o'tamiz.
İkinci usul ise Play Market'ten yükləb alışınız ham mümkün bu dasturdu. Eğer topu olmasanız, ben qıdırıp topup Dursik TV kanalıga joylab koyaman. Demek ki mana şu dastur. Dasturga kirganingizda mana bunday holatda bo'ladi. Fleshkam yo'q-ku, ko'rinmayapti-ku demang. Fleshkangiz mana biroz deb yuqoriga ko'tarsangiz, CD karta bo'lib chiqib turibdi. Kirasiz. Bu yerda telefonning o'zini xotirasidagi papkalar ham mana shu yerda joylashgan bo'ladi. Ayrimlar, hammasi ham emas. Masalan, mening mana music papkam bu telefonning xotirasida fleshkaning ichida emas. Bu yerdan ham Ruslan Sharipov kutib olamiz. Xohlagan qo'shig'ingizni olishingiz mumkin. Men endi Ruslan Sharipovni Panoh filmiga soundtrackni qo'yib qilyapman buni. Endi telefonni yonga bir bosingiz ham bo'ladi. To'g'ri qilib olsangiz ham bo'ladi. Ahamiyatsiz. Video yaxshi chiqishi uchun to'g'ri qilib olamiz va effektga bosamiz. Mana bu yerda effekt o'zi chiqib keldi. Ko'rdinglar. Effekt. Bu yerda esa mana oy uzr. 3 ta nuqtaga bossangiz effekt chiqadi, bosamiz va mana bu. Wow, wow. Shunga kiramiz. Demak, birinchisini 01. Hammasini faqat men aytganimdek qilinglar. Ortiqcha narsalarni o'zgartirish shart emas. Bu boyaga aytganimdek soniya. Rusiyasiga sekund. Soniya baribir chiroyli eshitiladi. Mana shu soniyani o'zingiz 05 qiling xohlasangiz. Bu 0 dan keyingi vaqt hisoblanadi. Ya'ni bu 1 sekund yarmi bo'lib qoldi emas, 1 soniyani yarmi emas bu. Hozir bu 05 soniya, bu 5 soniya. Dale. Okay. Okay. Bo'ldi. Bu yerda hammasini o'zi bajaradi. Siz uchun bajaradi. Dasturning faqatgina bitta kamchiligi bor, bu sizlarga yoqmaydi albatta. 3 daqiqa va undan ko'p bo'lgan qo'shiqlarni saxranit qilmaydi. Uni saxranit qilish uchun esa siz dasturni sotib olishingiz kerak. Faqat mana shu uning kamchiligi. Demak, musiqani qo'yamiz. Telefon ham yaxshi chiqyapti, ko'ryapsizlar. Ammo naushnik baribir kerak. Bu naushnikda ya'ni quloqchinlarda eshitiladigan musiqalar. Agar e'tibor bergan bo'lsangiz, mana bu yerda balandroq, mana bu yerda esa yo'q. Ko'ryapsizlarmi? Umuman bu har xil joyda va hamma joyda bor. Misol uchun mana bu yerda bor, bu o'rtada yo'q, mana bu o'rtada. Bu mana bu o'ngga, bunisi chapga, adashmasam, ingliz tilini yaxshi bilmayman. Xullas Ligi o'shada bitta quloqchin, ya'ni o'ng tomon pasaygan paytda chap tomon kuchayadi. Chap tomon quloqchinimiz pasaygan paytda o'ng tomon quloqchinimiz balandroq qo'shiq aytadi. Faqat mana shu bu yerda xolos. 360 gradus aylanayotgandek bo'ladi qo'shiq. Faylga bosib turib saxlanib qiladigan bo'lsangiz, polichet deyapti, mana yozib qo'ygan bu yerda. 3 daqiqadan ortiq qo'shiqni eshitmoqchi bo'lsangiz, pro versiyasini xarid qiling deyapti. Bizga esa u shart emas. Men sizlarga ko'rsatib bo'ldim. Albatta, Kinemasterga yetadigan dastur yo'q, do'stlar. Shuning uchun Kinemasterdan qo'ymasin. Video yoqqan bo'lsa, like bosing. Ovozim uchun uzr so'rayman. Sizlar bilan Jahongir Berdiqulov bo'ldi. 8 ning musiqalarini yasab bizga joylang. Zo'rlarni biz albatta kanalga chiqaramiz va like'lar bilan uni baholaymiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.